Davlatimiz rahbarining tadbirkorlar bilan navbatdagi muloqoti ishbilarmonlar uchun yangi imkoniyatlar, tabir joiz bo'lsa, yangi davrga eshik ochadigan voqeliklarga boy bo'ldi. Endi ularni moliyaviy qo'llab-quvvatlash borasidagi imtiyozlar yanada ortadi. Soliq va bojxona to'lovlarida ham yengilliklar ko'payadi. Rakamlarga e'tibor qaratsak, berilgan yengilliklardan foydalanib 1 yilda 155 ta korxonaning yillik aylanmasi 100 million dollardan oshgan. Kiritilgan xorijiy sarmoyalar hajmi esa ilk bor 10 milliard dollarga yetgan. Uchrashuvda davlat rahbari tomonidan ilgari surilgan 5 ta asosiy yo'nalish bo'yicha vazifalar qo'yilib, biznesdagi barcha yo'nalishlar bo'yicha yengilliklar, imtiyozlar belgilandi. Moliyaviy huquqiy qo'llab-quvvatlash, soliq ma'murchiligi va sohada qulay muhit yaratish borasidagi aniq tashabbuslar ilgari surildi. Kichik sanoat zonasi yoki maxsus iqtisodiy yoki erkin iqtisodiy zonasiga kirgan tadbirkor bevosita ikkita soliq imtiyozi, bojxona imtiyozi, yer bilan bog'liq aylanmadan olinadigan soliq yoki mol-mulk solig'idan qanaqadir imtiyozlar oladi. Bu tadbirkorni o'ziga ham daromadini ham ko'paytirish, ham iqtisod qilishda juda ham keng yo'l ochib beradi. Bundan tashqari hammamizga ma'lumki, IT sohasi rivojlanyapti yoki ko'chada taksichilik rivojlanyapti, lekin ular hech qanday soliq to'lamaydi. Bir vaqtda o'zida soliq organlari tomonidan qandaydir tadbirlar o'tkazadigan bo'lsa, ular ham tadbirkorlikdan tashqari huquq buzar ham bo'lib qolish ehtimoli borligini inobatga olganda, ularni o'zini o'zi band qilgan tadbirkorlar toifasiga kiritilyapti va ular bor yo'g'i bir yilda bir marta bazaviy hisoblash miqdorini bir varadi. Ya'ni 330 ming so'mni to'laydi ham pensiyaga chiqishda kafolatlangan bu hisoblanadi. Tadbirkorlik faoliyatini yanada rivojlantirishda soliq imtiyozlari juda muhim. Shu bois joriy yilning 1-oktyabridan boshlab qo'shilgan qiymat solig'ini qaytarishda soliq uzilishi koeffitsientini qo'llash amaliyoti bekor qilinadi. Shuningdek, kameral nazoratda tadbirkordan hujjat talab qilish yoki uni idoraga chaqirish qat'iyan taqiqlanadi. Bu borada alohida shaffof platforma yaratilib, soliqchilar ko'rsatgan xizmatlar sifatiga tadbirkorlarning o'zi baho beradigan tizim yo'lga qo'yiladi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab respublikamizning barcha tuman va shaharlari 5 ta toifaga ajratildi. Bunda 5-chi toifaga kiruvchi 20 ta tumanda soliqlardan imtiyozlar berildi. Ya'ni ushbu hududda ro'yxatdan o'tib, faoliyat yuritayotgan soliq to'lovchilarga aylanmadan olinadigan soliq, foyda solig'i, ijtimoiy soliq to'lovlari 1% miqdorida. 4-chi toifadagi tuman va shaharlarda ro'yxatdan o'tib, ushbu hududda faoliyat yuritayotgan soliq to'lovchilar uchun aylanmadan olinadigan soliq to'lovi 3% etib belgilandi. 2023 yil 1 yanvardan boshlab kichik korxonalar uchun ham foyda solig'i bo'yicha imtiyoz berildi. Bunda 15%lik soliq stavkasini dastlabki 1 yil davomida 7,5% miqdorda to'lash imkoniyati berildi. Shuningdek, o'rta tadbirkorlik subyektlariga ham 2023 yil 1 yanvardan boshlab 15%lik foyda solig'i stavkasini dastlabki 2 yil davomida 7,5% miqdorda to'lash imkoniyati berildi. Bu yilgi ochiq muloqotda prezidentimiz aytib o'tdilar, tekshiruvlarning soni 40%gacha kamayganligini. Oldingi yil shu davrga nisbatan tadbirkorlik subyektlarida tekshiruv o'tkazishdan asosiy maqsad bu tadbirkorlik subyektiga qandaydir chora ko'rish emas. Ya'ni uni kamchiligini bartaraf etish. Shu sababli 2022 yil prezident qarori bilan tadbirkorlik subyektlarida tekshiruv o'tkazilishidan avval majburiy tartibda profilaktik tadbir o'tkazish joriy etildi. Ya'ni shu profilaktik tadbirlarni o'tkazgandan so'ng tadbirkorlik subyekti kamchiliklarini bartaraf etsa, tekshiruvga tashabbus qilinmaydi. Shu sababli bu yilda tekshiruvlarning soni oldingi yil 6 oyligiga nisbatan 89 mingtadan 54 mingtaga qisqargan. Albatta, amaliyotga joriy qilinadigan imtiyozlar tadbirkorlar faoliyatini yanada rivojlantiradi. Birgina ularning vaqti va xarajatini tejash maqsadida 2024 yil 1 yanvardan boshlab bir-birini takrorlovchi va eskirgan hisobotlar tugatiladi. Bu esa sohada ishlab chiqarish quvvatlarini kengaytirish, aholi bandligini ta'minlash, eng muhimi, qulay tadbirkorlik muhitini shakllantirishga xizmat qiladi.